Ey Malik, Robbingga ayt, azoblarimga nuqta qo'ysin. Yo'q, sizlar bu yerda qolasizlar. Sizlarga haqiqatni keltirgan edik, lekin ko'pchiligingiz uni yoqtirmadingiz, dedi. Ammo azob faqat olov bilan bo'lmaydi. Kishi u yerda jannat ne'matlaridan quruq qolganini o'ylab azoblanadi. Yolg'izlikdan azoblanadi. Jimlikdan va shayton bilan birga yonishdan azoblanadi. Dahshatli olovdan va kuydiruvchi muzdan azoblanadi. Allohga shukr keltirmaganlikdan va u bilan gaplasha olmaslikdan azoblanadilar. Odamlarning qo'llari zanjirband qilinadi va alanga butun tanalarni qoplaydi. Ko'zlari dahshatdan qotib qoldi. Har bir olgan nafaslari jahannamning tafti bilan to'ladi. U yerdan qochishga harakat qilishadi, lekin qochishning iloji yo'q. Boshlaridan qo'yilgan olov terlarini eritib, ichlarini qaynatadi. Ularning taomi zaqqum, do'zax alovidagi daraxtning mevasi va tikanli o'simliklardir. Va ularning ichimligi qaynoq suv va yeringdir. Uni har ichganlarida azobni suyaklargacha his qilishadi.